Assalomu alaykum. Mana bu minoksilarni 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoksilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shu ichiga kirasizlar. Ushbu video do'stlar zo'r video bo'ldi. 12 tadan ko'rsatganman 5 litr ichadigan 100 kilometrga 5 litr ichadi o'rtoq. Lacetti ko'rsatdim, Cobalt ko'rsatdim. Cobaltni do'stlar 6000 puli borga variantga ham ko'rsatdim. Bemalol murojaat qila olasizlar. Lacetti, Cobalt, Nexi 3 do'stlar. Gentra bor aka 5500 puli borga bankda puli bor o'rtoqlar. Jigulis puli nech pul aka? 2700. Zelichi 85. Nomerda aka. Nomer bu. Aha. 94lik. 94lik. 431. 431. 1213. 1213. Bozor qancha qildi buni? Bozormi? Ha, bozor beraman. Arzonroq berasizmi? Bo'ldi, aka ketdi. Xullas do'stlar, telefon qilaverasizlar. O'ta asarli video bo'lgan. Mahmudjon kanalidan oldim do'stlar. Hamma mashinalar skidkalarini qilib beradi. Doim sizlar bilan birgaman do'stlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi oyda do'stlar 3-chi sanasigacha xudo xolasi 500 ming bo'lishga harakat qilyapmiz. Bor yo'g'i do'stlar 22 mingta odam kerak xolos. Yordam berasizlar juda ham xursand bo'lardim. Kanalga obuna bo'linglar 500 mingta. Qilib qo'ysak zo'r ishib ketadi. Adushiri do'stlar va zariyat otkalar. Rahmat ham. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jon namozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari. Shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadavoz desangiz vadavoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tensiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinam do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Qashqamiz. Xo'p, do'stlar, sizlarga необычный svetda chiqibdi, motivi qilingan. Ko'pchilik uje ko'z o'rganib qolgan do'stlar, qorani motivisiga menga o'sha shampanski deydimi, zolotisi peshochni degan rang bor, xuddi o'shini motivisi chiqib qopti. Nexi 2 janoblari do'stlar ko'ringlarchi. GoPro balonlari bilan avtomashina ko'rinishi. Yili 2008 ekan do'stlar, polni kraska, mashina ukam deyapti, polni shumka deyapti. Ko'rilar holati. Salonlarimiz luks. Yurgani qancha buni? Sidini ham do'stlar qandaydir bir inomarkan sidinasi ekan, mana shu yumshoq. Bitta o'tirib ala ko'ray shunga. Yo bismilloh. Uh, yomon ekan momachi sidinasi yumshoqqina ekan akalar. Xo'p, yurgani bismillah rahmon rahim 410 ming yurgan ekan do'stlar. Ichki salonlarimiz, orqa tomon patologlarimiz tonirovka qilib qo'ygan do'stlar, maytafon, paytafon hamma yo'g'ini ko'ryapsizlar holatini. Boyaqa dokumentlar joy-joyda. Texnik holatchi. Tramlor motor, usitirlari, chusitirlari, chokilari butun. Kraskasini qanaqa deb qo'yib o'z aka? Toza tagi. Tozani ustiga sepgansizlar. Tagi do'stlar toza, tozani ustiga sepilgan ekan. Bitta ko'rib bahosini berasizlar akalarim. Mana ko'rinishi avtomashinaning необычный svetdan deganlar, ya, необычный svet. Mana bunaqangi do'stlar stoplari, mashina 100% shumka deya. Propanmi? Nechtali bu? 65 tali. Uh, qancha yuradi aka bunga? Necha kilometr? 100 kilometr yuradi. Yo'q, 700 kilometr yuradigan. Nech 300 mingga to'laymi? Ko'chadan qo'ysangiz 250 ketadi. Aha. Uydan qo'ysangizchi? 25 mingga to'laydi. Uydan qo'ysa 25 mingga do'stlar, 700 kilometr. Vashshe. Azlashmanglar ya akajonlar. Murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Yesli cho, narx qancha buni aka? 6 kami bor. Variantga berasizmi?
Bank biramiz. Barterchi. Barteri yo'q. Barteri yo'q do'stlar, bank biramiz. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasiz akajonlar, murojaat qilaverasiz. Telefon nomeringiz 90lik. 90lik. 141 37 37. 141 do'stlar 37 37. Aka bozoringiz bersin. Rahmat. Sog' bo'ling. Radnoylar telefon qilamiz, aloqaga chiqib, bemalol olib ketaveramiz, murojaat qilaverasiz. Kraskasi qanaqa buni? 2010 do'stlar, atrofda 40% bor. Yurgani chi boy ekan? 247 000. Motor hadavoy korobka. Tashqoti yo'q. 1.8 motor do'stlar. 3-chi pokoleniya metan, mashinada jiyan rasxoti yo'q deyapti. Holatlari mana sizlarga. Dokumenti joy-joyda. O'zim nomimda. O'zlarining nomida. Minarmanga chiroyli qilib berasiz. Beraman. Ana do'stlar, balonlarimiz ko'rinishi joyroq degan balon. Chexollari, sizning chexollaringiz ko'rsa do'stlar, avtomashina salonlari linoleum bo'lib, ko'tarib tushirgichlar tarqatgan tomon, patolog qismlari do'stlar, tonirovkalar ko'ryapsizlar holatini. O'ng tomondan bo'lsa chiqib tushib joylar. Mana sizlarga holati, tomondan ko'rinishlari bexijolat telefon qilaverasiz. Xo'p, aka jonim deganlarga mana agar orqa tomon istaralari ekan deganlarga mana holati. Hoja aka puli qancha? 82 beramiz. Gaziz temirmi? Temir. Skochmasi? Yo'q. 8200 kami bor. Variant qachi? Yo'q, qanaqa. Barterda nima deymiz? Barter bo'lar. Bozor qancha qildi? Ha? Bozor. 76 qilish. Nomeringiz? 94lik. Aha. 071. Aha. 0866. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qani aka, mo'kirmi? Manomi? Manomi? Mashina qo'ymadi, o'tgan bo'ldi. Qaysi bozor? Hali bo'lib o'tgan yasha bo'ldi. 2015 akalar. Kraskasi qanaqa edi? Yurganichi? Kraskasi toza, 160 ming yurgan, tonirovkalar qilingan do'stlar, avtomashina narsalarga holati. Motorlari yaxshimi buni? A'lo. Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari zo'r do'stlar, motorlari a'lo. Salonlarimiz luks. Do'stlar, sizlarga 2-chi kanalimga o'tib obuna bo'lishingizni tavsiya qilaman. Sababi Mahmudjon kanalida qo'yib uspet qilmayotgan İmmunna dehqonlarning mashinasini 2-chi kanalimda do'stlar, Zo'r bozor degan kanalda ko'rishlar mumkin. Obязательно 2-chi kanalimga o'tinglar, do'stlar, YouTube kanal Zo'r bozor. Ushbu ko'rib turgan videolarni kommentariyasiga silkasini qoldirib qo'yaman. Ko'k yozuv ustiga bossanglar to'g'ri kirib boradi. O'ylaymanki, do'stlar, hurmatim baland, sizlarda ham hurmatlar men uchun baland. Bir-birimiz qo'llab-quvvatlab bo'lsak, juda ham zo'r bo'lar, do'stlar. Kanalga albatta o'tib, obuna bo'linglar. Rahmat, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Salon Nexi 2 gibrid motori deya bu. Mana, ko'rinishi holat. Puli qancha buni, aka? 8000 kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi, barter. Variantga necha pul borga berasiz? 4000, 5000. 4000, 5000 pul borga variantga gaplashamiz. Nomeringiz 93lik. 691 1009. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Jigarlar, telefon qilamiz. Nexi 2 nima? Chiroylisidan istarasi boridan. Yili ham 2015 dan. Unaqa qog'ozlari boridan sizlarga ko'rsatyapman agar telefon qilib olib ketaverasizlar. Bosinglar like'lar. Mokri svetda Gentra so'raganlarga 2014 do'stlar, sakka diskalari bilan sizlarga avtomashina. Kraskasi qanaqa buni? O'ng tomonda ikkita eshikni betida qirilganiga sepilgan. Yurganichi? 286. Motor hadavoy korobkasi yaxshimi? Ham yo'q, zo'r motor hadavoy korobkalari chotki do'stlar. Balonlarimiz Greenlander, sakka diskachalari bilan avtomashina tonirovka qilingan. Salonlarimiz do'stlar, linoleum, chexol, patolog ko'rinishlari tonirovka qilingan. Dola sukan deyapti, behijolat. Narx qancha bo'y ekan? 10 ming kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Bankni nima deb qo'y? Naqd pulga gaplashamiz do'stlar. Variant bank, bank bo'lmaydi. Tolka barterchi. Barter devo mashinalarga bo'laradi. 3-chi pokoleniya metan gazlari bor, motorlari mana sizlarga ko'rinish. Telefon nomeringiz 91. 91lik. 175 80 84. Ha, 88 44 ekan. Bo'ldi. Shuda men syomka qilayotgan paytda kelib, anaqa edi, manaqa edi deb so'rashmasa-da akalar. Ha, sizlarga ko'rsataman deyman. Sizlarga o'xshagan obunachilar kelib bezovta qiladi. Ana do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Toychoqlar qotarozga terilmayapti. Aha.
Bitta kirillovda kiraski, ikki joyda petnov bor. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Dokumentiga javob. 17mi buni? 17 razmer diska balonlar 205-60 do'stlar, avtomashina xudo xolasa. Ham yo'g'iga jonim javob deyapti. Toychoq bo'lib turibdi, ko'rib turganlaringizdek, yana holati. Rangi oppoqdan do'stlar, kraskasini aytdik. Motorlarda umuman kamchiliklar yo'q demoqda. Avtomashina 1.8 motor, gazlari bor do'stlar. 3-chi pokoleniya metan gazlari bor. Bu tomondan holat ko'rinishlari, holati motorlari yaxshi. Benzin yuradaki. Benzin, gaz. Do'stlar, chexol polik qilingan, shunka mashina, Lenonun polik, akvaprint tavshigi ko'tarib tushirish, sizning chexol bar torpeda monitorlari bor. Ichki salonlari ko'ryapsizlar, patrullari ham mana holatlar. Xo'p, tonirovka qilingan mashinaga do'stlar, bu tomondan mana ko'rinishlari, holatlari. Ichki salonlarini ham holati. Bemalol murojaat qilaverasiz. Mashinani olasiz, to'lka gazini bosib, menga beraverasiz do'stlar. Tonirovka qilingan, chok qismlari mana. Temir metan gazlari bor bu tomondan ko'rinishi, pol qismlarining holati, tomdan o'rtalar mana ko'rinishlari, holatlari. Yaxshi, telefon qilinglar. Aka, puli qancha buni? 10 ming kami bor. Variant qachon berasizmi? Bankga beramiz, pul yetmas. Bartirchi, bartir. Bartir Next 2 ni tepas. Bartir do'stlar Next 2 ni ustiga yablasak bo'laveradi. Bozor qancha qildi? 92 ming. Nomeringiz? 95lik. Aha. 155. Aha. 2060. 95lik 155 2060. Do'stlar 9200 ga qildi bozor, berilmadi. Telefon qilaverasiz. Qanaqa deysizga gapirib ketaveraning? Yo'q, mana olaman. Nima bu? Nima qilib beraman? 3 baza to'k chiqarib beradigan. Aha. Hozir. Endi katta aytib olaylik. Mana 3 baza to'k chiqarib beradi. Gazga ishlaydi, Nexia motor, tramblyor, monovi klavatlari. Xo'p, monovi ko'rinishi yana gazga ishlaydi. Monovi ichki ko'rinishlari. Mono amperi. Xo'p, monovi yana bir ko'rinishi. Puli qancha xullas? Xullas 2200 dan tushib beriladi. O'z nomringizga telefon qilaveradi. Ha, mashina nomriga telefon qilaveradi. Bo'ldi, aka, gap yo'q. Telefon qilaverasizlar, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar, biroz qilinglar. Like bosib qo'yish, esdan chiqarmanglar, jigarlar. Mahmudjon, Cobalt bozorga ham o'tib turing, ukajonim. Asetni Nexia olib ketdi-yu bu yog'i, deb xafa bo'layotgan bratlarimizga. Cobalt'dan ham xudo xolasa, mana mashina polni Cobalt ruxsat berganini olib qo'yaveramiz. 18-yil yil mashina do'stlar, avtomashinani balonlari 14 ekan, yoshli balon ekan o'zi ham. Kraska qanaqa? Mashinada bir qarich petnosi bor. 3-chi pokoleniya metan gazi bor. Motorlarimiz ko'ryapsiz, akkumulyatorlarining holati, ABS tormozi bor. 2 ya bu? 2 evro. 2 evro. Yurgani qancha, aka? Ay, oyog'im. Ha? 207 ming. 207 ming, akalar. 18 yilini. Stokalarini ham ko'ryapsizlar holatini do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Motor xadavoy korobka yaxshimi? O'ta. Qayerdagi mashina? Qora suv mashinasi, o'zlari mingan, o'zlari haydagan mashina do'stlar. Mana sizlarga holati. 2-chi pozitsiya yevrosidan ekan do'stlar. Orqa tomonlari uzilgan deganlarga, orqa tomonlardan holatlari, ko'rinishlari. Ravon tomondan choklari do'stlar, holati. Bunda avtomashinani bollari, sapas balon, chok qismlari. Aka, mashina Yevroni Aziyada nima farqi bo'ladi? Tanizamiyada bor. Ha. Yanachi. Nima? Antiradorlari ham bor ekan ortida. Bu antiradorni bilmayman. Xoladi bo'lmasa. Monitor qolamish qilib? Ha, monitor qoladi. Monitori xoladi do'stlar, Tesla. Qancha deyapsiz buni? Oxirini aytaymi? Ayting. 11.5 ming. 11500 oxiri sotilishi. Bo'laveradi. Variant barter bank ekan. To'lka do'stlar, naqdga ekan. Mana sizga. Monitorlarimiz ko'rinishi, holatlari, muzikalari duppislatib, deyishib ketaverasiz. Murojaat qilinglar akajonlar. Gap yo'q, aka, telefon nomeringiz. 97lik. 97lik. 139 4008. Bo'ldi, aka. Haligacha molim bor, qo'yim bor, aka, biror joyda uzoraman, sotib desa. Boshqa trekker olishim kerak o'zim. O'x, qana bo'lmasa. Trekkerga harakat ortalar, shuning uchun sotilyapti, shuning uchun. To'lka naqd kerak. Sog' bo'ling, aka. Rahmat. Nazoringizni bersiz. Oy, telefon qilib o'tasizlar, olib ketaveramiz.
Turmi? To'rtinchi pozitsiya avtomat korobka, zavodskoy diskalari bilan do'stlar, sizlarga 2020-yil ishlab chiqarilgan Cobalt. Kraskasi qanaqa aka buni? Ko'rganichi? 128 000 yurgan kraskasi toza. Motorlari yaxshimi? Hadavoy korobka. Javob aka. Labovoyni almashtirganmisiz? Labovoyni almashtirgan o'rtoqlar. Yaxshi labovoy, gird trasim bor. Salonlari do'stlar, ana sizlarga ko'rinishi yetdi. Polix, Genia, bar, tarpetka, magnitofon, stoklarning holati ko'rinishi. Dokumenti ham joyida aka. Dokumenti ham do'stlar joyida. O'tadi salonlarimiz ana holatlar. Narxini qancha deyapsiz endi buni? 13 mingdan tushib beraman. 13 ming kami bor. 20 deyapsiz? 13 ming tushib beramiz. Variant barterchi. Faqat naqdga. Bozor qildim aka. Mana. 12 ning atrofida bitsa kerak. Yo'q. 13 dan ozgina tushib beraman. 13 dan ozgina tushib beraman. 12 yarim pastda umuman bitmayotganda. Nomingiz. 93 440 4002. Variant barterchi aka. Faqat naqdga. To'lkan naqdga do'stlarim, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoringiz bersin aka. 23 bor. Qayerda bor kraskasi? Kriloda bor. Orqa kriloda ozgina kraskasi bor do'stlar. Yili 2014 sizlar so'ragandek akalar, yurgani 193 000, pozitsiya 2 mexanika, Kazia bo'rtalar. 10 000 dollar kami bor. O'zi 10 300 deyotgan ekan, mayli akalar, sizlarga yana 10 000 kamini ham qilib beramiz deyapti, telefon qilasizlar. Ha, yesi cho akalar, yana narxini kelishaveramiz. Dokumentlari cho'tki, amak. Motor, hadavoy, korobka. Joy-joyda. Motor hadavoy korobkalari joy-joyda, balonlarimiz ana sizlarga ko'rinish o'rtoqlar holati, avtomashinalarning salon qismlari ana ko'rishlar mumkin. Linonim qilamiz, poliga bor, sijeniya bar, holati ichki salon orqa tomon patologlari do'stlar, murojaat qilasizlar ana sizlarga holati. Variantga qachon gaplashamiz? Necha pul borga? Variantga necha pulga berasiz? 6000 pul borga gaplashamiz. Necha oyga gaplashamiz? 6 oyga 6000 puli borga akalar sizlarga Cobalt. Naqdga 10 ming kami bor. 14193000 yurgan do'stlar. Mana pollarini ham shunga qilib qo'ygan, yesicha propandi ham qo'rqmay o'rnata olaverasizlar. Kelajagiga akalar, biqinlari ham. Amak bu shunkami? Kirilar shunki ekan. Bo'laveradi. 6000 puli borga 6 oyga variantga 10 ming AQSh dollariga kami bor 2014. Bozor qildimi? Bozor qildimi buni? Qilmadimi? Nomeringiz? 90lik. 060 24 68. Birodarlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqamiz. Mana Cobalt variantidan so'raganlarga bosinglar gazni. Bo'ldi aka, hozir. Yil nechchi bunaki? 20. Kraskasichi? Yurgani qancha? Yurgani 73 000. 73 000 yurgan 2020 kraskasi toza, pozitsiyasi 2 do'stlar. Ko'ringlar avtomashinani mana sizlarga holati, ko'rinishi. Aka dokumentlar joy-joyda. Salonlari mana sizlarga holati, katalogdagi avtomashina. Bu tomondan ham do'stlar ko'rinish. Next 3 Ravon Aveo deb yozsa, kelaverasiz. Hozir, hozir aka mana olib, pul qancha buni? 73 000 yurgan kraska toza. Pulichi? 11700. Variantga berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Barterchi aka? Barter bor. Barter bor, variant yo'q. Bank hamyo bo'laveradi. Nomeringiz? 99-767-0024. Xuddi shuni oldi do'stlar, GK2 svetda. Bu ham Next 3, kraskasi qanaqa? Toza aka. Yurganichi? Yurgani 73 000. Yilichi aka? 18 73 000 yurgan kraskasi toza, to'rtta charm ho balon do'stlar. 2 aka bu ham. Pozitsiyasi 2 do'stlar. Luks konditsioner abezlarigacha bor. Bemor ko'rasizlar, patologlarini ham ko'ryapsizlar, stoklari, tonirovkalar qilingan do'stlar. Avtomashina bu tomondan ana chiqib tushish joylari holati. Olasizlar gazini bosib, minib yuraverasizlar do'stlarim. Orqa tomonlari ham mana sizlarga. Zapaskalari ham ukam tushmagan deyapti, metan gazlari bor. Pulichi boyiga qancha? Buni 10 yarim. 10500 kami bor. Variantga chi? Variant yo'q. Faqat naqdga. Barterni nima deymiz aka? Tortib qo'ying. Barterga ham kelishaveramiz do'stlar, Devoga. Ana do'stlar.
Bozor qancha qildi aka buni? 10050. Murojaat qilamiz akajonlarim. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz aka? 88. 268. 94-94. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ucha? Do'stlar, 2022-yil ishlab chiqarilgan avtomashina qancha yurgan edingiz? 24 ming yurgan do'stlar. Ashu hozir ko'rsatgan joyda kraskasi bor deyapti akamiz. Tayyor bankda puli bor do'stlar. Ipotekami bu aka? Necha foizli bo'ladi? 24. Tanirovkaga ruxsati bormi? O'zlari qilib oladi yoki yuraverasizlar o'rtoqlar. Tanirovkalar nabiti ekan, korochi. Bankini oxirida sizlarga tushuntiraman. Aytib o'tilgandek, 3-chi pays avtomat korobka yurganini aytdi do'stlar. Texnik holatiga javob. Hozir qarang, buni oladigan bo'lsa, dokument qanaqa berasizlar sizlar? Dokument shu, ishonchdan olib beramiz. Prostoy doverenность berasizlar. Paka bankini uzguncha. Necha yilga bank? 5 yilga. 5 yilga do'stlar. Texnik holatda kamchilik yo'qmi? Old orqani ochib ko'ring. Oldini ham tortib qo'ying. Xudo xolasa agar hamma yo'q, chotki deyapti, yurishtirishda kamchiliklari yo'q ekan, polirovka qilib qo'ygan, qop-qora gentra minaman deganlarga. Mana benzin ekan-e. Mana desam 24 ming yurib qo'yishdi benzinda. Benzin nechta ichyapti bu? 12 tami? Ha do'stlar, motorlarimiz. Holati. American Fara, Optra Stop, xullas, mashina tayyorda. Buncha gaz qo'yib olasiz. Habizi bormi? Endi bankini tushuntiraman sizlarga. Standart to'lov bo'lsa kerak menimcha. 4 million 800, 5 million, 4 million. Yo'q, ko'rinyapti, men ko'ring. 4 million 900. Xullas, necha joyga necha puli bor? Necha joyga hozir 1 oy to'ladik biz. Ha, qolgan yana qancha qoldi? Asi 5 yilga-da. Ha, 5 yilga. 1 oy to'ladi do'stlar, 5 yilga banki bor. Примерно аша 4 миллион, 5 миллион, 5 миллион, 4 миллион, 900, 4 миллион, 800. Группа говори, ортолар аша 5 миллион да атрофы да пулы бор акен. Неч пул дияс шунда? 5800 сорапбыз. Каманы кыберамыз банкыны толап алышка. Бул урак акелар телефон кыла урасыздар. Базар кылдымы буну? Йоо, энди алып келди аке, алдым сиздан мен келдим. 5 типасты берасызбы өзүңүз боламан деса? 5.5 ga oxiri kelishilgan holatda qilib beramiz. Telefon nomeringiz, brat? 90. Aha. 149. Aha. 0079. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Qayerda bir 4 million 905 million so'mdan oylik to'lov bor. 5 yilga 1 oyligini to'lagan 5500 ga naqd qilib beraveramiz, deya. Bir bilan ham farq qilay, ikki bilan hamda. Ha. 2023-12 so'ragan birodarlarimizga do'stlar. Birinchi paysa full bo'lsa kerak ukam deyapti. Toshnisini akamiz o'zi ham bilmaydi. Yurgan 3000 yurgan o'rtoqlar, bemalol murojaat qilasizlar. Qop-qorasidan kraskasi top-tozasida. Ideal aka holati. Ideal. Qayerdagi mashina? Asaka. Asakaning mashinasi. Holatlari ideal o'rtoqlar, hamma yo'q, zavod turibdi. Ko'ringlarchi, mana ruchkalarini ham cho'tki ishlab qo'yganda buni. Salonlarimiz mana sizlarga holatlari, ko'rinishlari. Sidenalarning ko'rinishi, tarpeyda. Holati ichki salon, patolog, yumshoq balon uka jonim qo'yib qo'yganman deyapti, muammosi yo'q akalar. Aka, bagaj qayerdan ochiladimi uni bitta ko'raylik-chi bagajlarini. Va bu tomonlari ham ko'rinish. Ichlari anchagina keng do'stlar. Dajon orqa tomonga USB portlari bor. Avtomashina orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. Bagaji ham anchagina keng ekan, qaranglar. Propan o'rnatib olsangiz bo'lmi, yuraverasiz. Gaz o'rnatsa bo'ladi-ya bunga. Benzin nechta ichyapti bu? 5ta. 5 ichyapti. 5 ichyapti. Vib bo'ladi deb qo'ying-da aka, tikyo'yu tikyo deb qo'ying. Uh deb mana akar 5 ta ichyaptikan. Motor nechchi bu? 1.3. 1.3 shunda do'stlar, murojaat qilasizlar. Avtomashina holati ko'rinishlari nasıl? Ideal holatda. Narx qancha buni? 16. 16 ming. Variantki? Yo'q, variant. Barterchi? Bartram. Bartram yo'q. Bozor qancha qildi? Endi kirdik. Hozir kirdingiz, bo'laveradi. Asakali bratlar bor, yesicha begona qilmanglar o'rtoqlar, olib ketsanglar bo'ladi. Nomeringiz? 93-lik. 93-lik. 060. Aha. 93-00. 93-00. 60-93-00. Yo'q, hozircha yo'q, amak. Telefon qilasizlar. Aka, o'rasi shekilliga, a? 5 necha deyapsiz-ku? Va 5 necha arziydi-da bu? Yashayman, brat. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Telefon qilamiz, akajonlar.